Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz tinglovchilari, xonimlar va janoblar. Ayniqsa uylanishni rejalashtirib yurgan uylanmagan jigitlar. Bugun sizlarga ayollarni seksual jestlari haqida, ya'ni erkaklarga nisbatan jinsiy ifodalari haqida, jinsiy ishoralari haqida gapirib bermoqchiman. Diqqat, doktor Ishanovni bir necha tibbiyot yo'nalishlari bo'yicha turli xil mutaxassisliklar borligini va tibbiyot sohasida faoliyat olib borishi uchun huquq beruvchi tegishli davlat namunasidagi diplomlari, sertifikatlari va guvohnomalari bor bo'lib, xususan vrach-seksolog mutaxassisligini tasdiqlovchi diplom va sertifikatlarga ega ekanligini eslatib o'tamiz. Bu mavzu nimaga kerak deb hayron bo'lishingiz mumkin. Bu tabiatda har bir tirik jonzot o'zini juftini topish uchun harakat qiladi. Albatta, juftini topishda erkaklar ham, ayollar ham oila qurishga jinsiy tomonlama ham, tana tomonlama, sog'liq tomonlama, aql tomonlama tayyor ekanligini ifodalash bilan o'zlariga juft bo'ladigan deb ma'qul ko'rgan insonlarni e'tiborini qozonishi uchun har bir ayol, har bir erkakka o'zida yashirin belgilari namoyon bo'ladi. Ya'ni mana shu erkakka yoki ayolga gapirmasdan turib ruhiy psixologik bog'lanishni o'rnatishga urinadi. Ruhiy psixologik bog'liqlikni o'rnatib bo'lgandan keyin esa keyingi qadamlar. So'rashish, salomlashish, bir-birini e'tiborini tortganidan keyin, bir-biriga ko'zlari bilan yoqishlarini ifodalab bo'lganidan keyin ular og'zaki jismoniy muloqotga kirishga harakat qiladi. Bundan oldin subyektiv ishoralar bilan, ya'ni faqat ko'z bilangina aniqlik bilan ilg'ash mumkin bo'lgan o'zidan ifodalari, o'zidan belgilari namoyon qiladilar. Menimcha tushunib yetdingiz. Bunday ifodalarni hattoki siz uylanmagan yoki uylangan bo'lsangiz, yoshligingizga nazar soladigan bo'lsangiz, yigitlarimiz oddiy futbolkalari yoki qo'l mushaklaringizni sal ishlov berib, tritsips, bitsipslari chiqarishdan maqsad nima bo'lgan? U qo'lida baquvvat kuchi bor ekan, bilagida kuchi bor ekan, haqiqiy yerni jigarini sug'urib oladigan yigit ekan deb bir ko'rgandan qizlari e'tiborini tortish uchun albatta har o'zini his xushini bilgan yigitman degan odam o'zini tanasiga ishlov beradi. Shunday ekan, qizlar ham o'zlarida bir muncha sirlarini o'ziga yoqqan yigitlarga ko'rsata biladigan jinsiy ifodalari bor, jinsiy psixologik namoyish qila biladigan ifodali ishoralari bor. Ayni mana shunday ishoralari agar siz o'z vaqtida ilg'ab oladigan bo'lsangiz, balkim shu bir necha marotaba qo'ldan boy bergan shanslaringizni endi buyog'iga boy bermaysiz. Ya'ni, eh, attang, mana shu qizga gap otsam bo'larkan, eh, attang, mana shu qizni gaplashib telefonini adresini olib, keyin uydagilari sovchi yuborsam bo'lardi deb o'tib ketganidan keyin voy voy deb radigan vaziyatlar bo'lmasligi uchun bugungi mahoratlarni o'zingizga bilim qilib olib qo'yganingiz ma'qul. Demak, ayollarni og'iz bilan yoki ko'z bilan ilg'ab bo'lmaydigan, ammo yashirin ko'rsatadigan, sizlarni o'ziga yaqin olgan, ya'ni mana shu yigitni e'tiborini qozonmoqchi bo'lib turgan ifodalarini, ishoralarini bilishi bir nechta sirlarini aytib bermoqchiman. Shuni darhol ilg'ab olganingizdan keyin keyingi qadamlarga o'tsangiz bo'laveradi. Deb o'zingiz ham mashina galstuklari to'g'irlab qo'yib yoki yoqalarini to'g'irlab yuborib, sochi mashina qilib yuradigan jigitlar bormi? Soatni ko'rsatmoqchi bo'lsa, shunday soatini yechiligini qarab yuborib, birinchi belgilari. Sizni erkak kishini u ayolga, u qizga bo'lgan nazaringiz yoqimliligidan sizni o'ziga bir haqiqiy erkak deb qabul qilib, sizni e'tiboringizni yanada rom qilib, siz unga gap aytishingiz uchun birinchi ifodani ko'rsatib berishi turi u ayol yoki qiz o'zini sochlarini to'g'irlab yuborishi, siz tomon qayta-qayta mayda-mayda qarashlarni qarashi. Bu qarashlar paytida qaysidir sochini, qaysidir tomonini, prichoskasini shundoq-shundoq to'g'irlab yuborib, yana sizga bir ikkita qavra boradigan bo'lsa, albatta bu ham jinsiy psixologik ifoda hisoblanadi. Ya'ni mana shu samitchi samka o'z e'tiborini tortmoqchi. Sizni haqiqiy yigit erkak kishi deb bilib, o'zini jozibadorligini sizga namoyon qilib, birinchi navbatda sizni e'tiboringizni tortib, unga nisbatan tanishish uchun qadam tashlashingizni birinchi belgisi. Yoki bo'lmasam siz tomon joylashgan kiyimini qaysidir qismini sizga qarash uchun shuni to'g'irlab borishlari, siz beola bo'lsangiz mana buni qo'yib sizga bitta qarab borishlari, albatta bu qizda mana shu yigit qandaydir o'zgacha tuyg'ularni uyg'otganidan darak beradi.
Ikkinchi belgisi sizni e'tiboringizni jalb qilish uchun va sizga yanada to'yib-to'yib qarab olish uchun, sizni kuzatish uchun, u siz tomon sochlarini to'g'irlash uchun boshini reski birdaniga harakatlar qiladi. Hech e'tibor berganmisiz? Buyoqda bo'lsangiz shundoq qaradi bir qarorga, yo buyoqda bo'lsangiz shundoq bitta qarab keyin sochni to'g'rilaveradi. Bu ham albatta jinsiy psixologik sizni e'tiboringiz va siz tomon qaratilgan nazarni ifodalash uchun qilingan harakat hisoblanadi. Ha, yigitlar avtobuslarda, metrolarda oldiniga sizni bitta ko'rib turib, yana bitta sizga yaxshilab bir u qizni e'tiborini tortganingizni biladigan ishora, belgi bu. Kirdi avtobusga yoki metroga tushdi yoki ko'chada qaysidir xonada. Mana shu avtobus metroga tushgan paytida shundoq kirganida u endi uylanmagan qiz, uylanmagan yigit, ya'ni turmushga chiqmagan qiz albatta o'ziga u ham yaxshi-yaxshi bilimton, sog'lom juftlarni tanlash uchun o'zida rom etuvchi belgilari instinkt tarzida saqlab keladi. Shunday ekan, birinchi e'tiborni qozongan yigit tomon u yigitni kuzatish va u yigitga "Ho, yigit, yigitni bo'li, men bu yerdaman" deyish uchun shundan sochlari siz tomon bitta to'g'rilagan kishi u qaravarib turadi-da. Tushundingizmi? Keyingi belgisi, agarda mabodo ro'parada avtobusda yoki metroda o'tirib qoladigan bo'lsangiz yoki qandaydir xonada sizni to'g'risida. Birinchi navbatda u qiz sizga yigitga bir ikkita nazarini tashlab sizni xayolingizni jalb qilish maqsadi yoki sizdan qandaydir tanishuv ishorasini kutayotganligini bildiruvchi yana bir belgi, oyoqlarini chalishtirib u yoqdan bu yoqqa o'tkazib mana shu oyog'ini uchi sizga qarab turishi. Aynan siz to'g'risida o'tirmagan bo'lsangizda yoki o'ngroqda yoki chaproqqa qarab o'tirgan bo'lsangiz, ammo ayol mana shu qizi siz tomon oyoqlarini qaratib turilishi, oyoqlarini uchi siz tomon to'g'rilanib turishi va har zamondan sizga qarash-qarashlar bo'lib turishi albatta bu qizga mana shu yigit ma'qul kelayotganidan darak beruvchi yana bir belgi hisoblanadi. Shunday qilib, keyingi jinsiy ehtirosli belgilardan biri, ya'ni sizni xayolingizni chalg'itish uchun u tomon sizni nazaringizni olish uchun qilinadigan ishoralardan biri, ayo mana shu qiz bola oyoqlarini, sonini yoki ikranojni boldir qismidagi mushaklarini joylashgan joylarini to'g'irlab yuborishi yoki sonini shundoq sepalab qo'yishi, oyog'ini shundoq kalgotkasini bir nimanidir qoqqan qishib siz tomon bitta qarab shu joylarini silab yuborishi albatta sizni e'tiboringizni qozonish uchun qaratilayotgan, qilinayotgan jest hisoblanadi. Yana keyingi belgilardan biri, biron bir joyga bordingiz, chiroyli qiz turgan ekan, shunda sizga bir qarab qo'ydi-da, siz ham o'chirikda turibsiz masalan, undan keyinsiz. O'chirikda turgan joyingizda qarshi siz tomon u gavdalarini harakatga keltirib, oyog'ini X ravishda chalishtiradi. Sekin almashtirib, sekin almashtirib, sizni e'tiboringizni jalb qilish uchun turgan joyda oyoqlarini harakatga keltirib, yelkalarini siz tomon qarshi burib turadi. Bu ham albatta sizni e'tiboringizni qozonish uchun qilinayotgan ishoralardan biri hisoblanadi. Keyingi belgi, agar bironta qiz sizni yoqtirib qolgan bo'lsa, u aymashib kelishgan bolani e'tiborini qozonaman deb siz uni qiziqtirayotgan bo'lsangiz, shippagini yoki tuflisini o'tirgan joyida oyog'ini chalishtirib, oyog'ini uchigacha keltirib, likillatib, siz tomon qaratib o'sha ishni qilib o'tirishi mana shu yigitni sizni e'tiboringizni tortayotganidan, e'tiboringizni qaratish uchun qilinayotgan ishoraligidan darak beradi. Keyingi ishoralardan biri, agar ayol kishi, ya'ni qiz bola sizni e'tiboringizni qozonmoqchi bo'lsa, lekin atrofda juda ham ko'p odamlar bo'layotgan bo'lsa, u sizga bir ikkita nazar tashlab, o'zini qo'lini mana shu qismini, ya'ni zapyastyaning ustki qismini bir ikkita silab yuborishlari, albatta sizga qaragan holatda shunda qo'llarini sipalab yuborishlari sizni e'tiboringizni jalb qilishga urinayotgan jest hisoblanadi. Keyingi tartibda, agar qiz bola sho'xroq bo'ladigan bo'lsa va siz bir nakachindiroq, haqiqatdan bir chiroyliroq bo'ladigan bo'lsangiz, yigit kelishgan bo'ladigan bo'lsa, u qizni atrofida yana konkurentlar bo'ladigan bo'lsa, u qiz o'zidagi qaysidir yonidagi dugonalariga nisbatan bo'lgan yaxshi joyini ko'proq namoyon qilishni boshlaydi. Masalan aytganda, ko'kragi uni kattaroq, chiroyliroq shaklda bo'ladigan bo'lsa, yanada chiqarqiroq, dugonalari yonida, ularnikiga nisbatan bunda zo'r,
Bu jilet xudo xolasa duo qiling, bir yil o'tib kelin, alla bolam degandagi tug'ilgan chaqaloqlaringizni to'ydirib to'ydirib emizishga yetadigan ko'krak bezlari hamda tanaga egaligini bildirishni xohlayotgan va bu qizlarga nisbatan unda mana shu joy tabiiy yaxshi rivojlanganligini bildirmoqchi. Yoki xuddi shunday vaziyatda boshqa bir dugonalariga qaraganda sochi uzunroq bo'ladigan bo'lsa, taqasiga tushib turadigan darajada sochi uzun bo'lsa, mana shu soch dugonalariga nisbatan sizni e'tiboringizni jalb qilish uchun ishlatiladi. Orqada turgan soch endi oldinga tashlanadi. Demak, yelkalarga sochi o'tkazib, o'ynab, tarashni boshladimi, u konkurent dugonalariga nisbatan ko'proq sizni yoqtirib turganidan darak beradigan yana bir ifoda hisoblanadi. Keyingi belgi ochiqdan ochiq ko'zlarini urishtirishi va sekin mayin jilmayib qo'yishi. Shunda bitta qaradingizda, yana bitta qaragan paytingizda bitta kulbordimi, keyingi qadam jigitdan. To'g'ri borib, salom. Men Tursunboyman, siz Tursunoymi deb tanishib ketaversangiz bo'laveradi. Yana shunday belgilardan biri, lekin siz qaragan paytingizda u yerga qarab, atroflarga qarab turib bitta jilmayib qo'yishlari sizga e'tibor ketayotganidan darak beruvchi ishora hisoblanadi. Keyingi belgilardan biri, siz qandaydir bir joyda o'qiydigan bo'lsangiz yoki tinglovchi student talaba bo'ladigan bo'lsangiz, judayam u qizga yoqadigan bo'lsangiz, iloji boricha partalarni sizga yaqin bo'lgan joydan, o'rindiqlardan joy olishga, sizga yaqinroq bo'lishga. Ko'pincha shunday holatlar bo'ladiki, sizni oldingizda, yoningizda, sizni ko'zingiz tashlanadigan joyda bo'lishga urinadi. Bu ham yana bir belgi hisoblanadi. Yana keyingi belgisi, sizga juft bo'lish niyatidagi qiz bola sizga aytayotgan paytida yoki siz yaqinroq yaqinlashgan paytda u sizdan ko'ra ko'proq yerga egilibroq turadi. Albatta, bu belgi ham u qiz sizni yigit sifatida, haqiqiy mushina sifatida o'ziga yaqin olayotgani, sizni yoningizda u o'zini iforini, o'zini ibosini, xayolisini saqlab, ko'zlaringizga tiq boqmasdan ko'proq egilib yoningizda sal xushmuomalalik bilan, ochiq yuz bilan turishlari bu sizni o'ziga yaqin olayotganidan, sal bir ikkita yo'l yo'rig'ini qilib, sovchini yuborsa bo'ladi degan ishora hisoblanadi. Shunday ekan, bugun sizlarga aytib beradigan ayol kishi sizni e'tiboringizni tortmoqchi bo'layotgan va kelgusida o'ziga juft bo'lishingiz mumkinligini, haqiqiy sizda erkaklikni ko'rayotgan, haqiqiy mushinani ko'rayotganidan darak beruvchi belgilarini aytib berdim. Bu belgilar sizga asqotib qolishi mumkin. Ya'ni kelgusida juftlaringizni o'z o'rnida topib, yaratganni o'zi uchratgan paytida cho'zib yurmasdan sharta kesib to'y qilib, oila qurib, sog'lom farzandlari ko'rishingiz uchun sog'lom turmush tarzini bir qismi bo'lgan psixologik bilimlarni yetkazib berdim. Psixologik bunday ifoda yo ishoralarni qancha ko'p bilsangiz, kelgusida turmush o'rtog'ingizni ham so'zsiz tushunishga harakat qilasiz. Urush janjallar bo'lishini oldini olasiz va o'zingizni sevgan yoringizni qalbidan ko'proq joy topasiz. Sizlarga savol qoldiraman, kommentariyaga yozib qoldiring. Mana shu aytib o'tgan jest, ifoda, belgi, ishoralardan oxirgi oy ichida qaysilarini juda ham ko'p uchratdingiz? Ya'ni yigitlar shu ishoralarni qaysilarini qizlar ko'proq sizni e'tiboringizni jalb qilish uchun ishlatganligini payqagansiz? Shuni yozib qoldiring. Keyingi lavhalarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Xayr. My girls are better than you.